Diamond чехол imiz qo'yib beramiz. Dizayn вообще boshqacha bo'ladi. Bitta qilib. Кожа bu yog'i, bu yog'i ham alfa dizayn, ham kombinatsiya nimadir material. Qaysi bir taqilgan? Ana. Bu beli endi. Orqani beli taqilgan varianti. Hozir endi oldilarini ham taqyapmiz. Begilarni o'zi ideal taqib beryapti. Yani. Ko'rasizlarmi? Просто ahamiyat bersanglar. Qop-qora bu kamerada har doim qizil bo'lib ko'rinadi. Men o'zim ham hayronman. Realda mana shunday qora bo'lib turadi. Chiroyli turadi. Mana. Любой narsani bizdan рассрочка ga olsanglar bo'ladi, установка lar qildirsanglar bo'ladi, рассрочка ni ichiga qo'shib yuborsanglar bo'ladi. Любой narsani установка qilib beramiz, bamper, bamper balobatlar, hamma narsani установка qilib beramiz. Yozgi сезонный narsalar bor, aytayotganimdek, сиденье накидка lar bor, лобовой отражатель lar bor, огнетушитель hozir reyd qilishyapti. Kimdir огнетушитель hozir reydga ishonmasa, ГАИ ga tushsanglar, sizlarga shtraf yozib bersa, keyin bir mani eslab qo'yasizlar. Ana shu bola aytuvdi deb manga ham yerda yozib turib, sotgan огнетушитель yo bu yoq deb odam neriga tep. Man огнетушитель sotishga ham qiziqib qolmayman nimadir. Просто reyd bo'lyapti deb aytilyapti. Hamma bu to'g'mi yelida faqat pul qilish deb xayolida tushunadi. Chunki ularda pul yo'qda, to'g'rimi, Begi? Pul yo'q bo'lgandan keyin pul qilyapti deb tushunaveradida hamma. Как будто reyd. Shu reyd deb gapirilyapti bu yerda. Reyd. G'alchami kimdirlar?